Abdurahim, assalomu alaykum. O'tgan bayramlar bilan qanday, yaxshimi? Mana начальник oldida o'tiribman. Qachon bir bunday bir odamlar og'aynilardek o'tiramiz, yozilib, bir qo'rqmay hech nimadan o'tiramiz. Ha, qachon keladi? Qachon keladi? Bir o'tiray, hammasi harom, boshqasi. Yeymiz, uni olamiz, kap. Ha. Bir qachon bir o'sha sabildan bir man o'shanga tolibman. O'shanga tolibman. Qachon boshqasi behuda mimon. Hech. Bir qo'shiq she'rlar bo'lar. Bir nima bo'lar. Assalomu alaykum. Manga qarang. Chala qoldi. Ay, chala qoldi. Ey, qo'yingni. Vino kerakmi, aroqmi sizga? Uni pishiq qilish kerak. Vino desangiz vino. Qaysi markasi, uni ham ta'riflari ko'p. Bu davlat yomon. O'shani aytaman. Lekin man aroq aytaman, 1-2 port. Axay, shashlik. Qaysi stolovoy tanlasangiz? Tojikda stolovoymi? Mana u nimani? Otaqul stolovoymi? To'y kiyib o'lib ketdi otasi, o'shani stolovoymi? Man qaydan bilay? Hey!